Ana qızlar ham ana shunaqa haligi Alloh oyatda aytgandek bir kitilingan durlardek chig'anoqda ichida. Na ins, na jin teginmagan ularga degan-ku, hech kimsa ko'rmagan. Ana shunday bo'lib katta bo'lar ekan-da qizlar ham qarang. Hozirchi ana o'zi bilaman internet degan balo chiqqandan keyin ayniqsa bir ayol qizni endi Alloh asraganlar mustasno albatta, lekin aksarini nikohga qadar uni ko'rmagan odam qolmaydi. Keyin Mug'ira aytadilar, fa nazartu ilayha, men u ayolga qaradim, o'sha qizga ya'ni. Fa tazawwajtuha, men o'sha qizga uylandim, qiz bola ya'ni. Fa ma tazawwajtu imratan qattu kanat ahabba ilayya minha. Men o'zimga undan-da suyuklik bir boshqa ayolga uylanmagandim, deyaptilar. Ya'ni bir juda yaxshi ayol chiqdi, deyapti-da. Undan-da suyuklik ayol bo'lmagandi menga, deyapti. Va menga bundan-da hurmatli ayol bo'lmagandi, dedi. Juda chiroylik, yaxshi odoblik, axloqli ekan, shunaqangi iymonli qiz chiqdi degan. Holbuki men 70 ta ayolga uylangandim degan ekanlar, qarang, subhanalloh. Bu endi yo 70-inchisi yo 71-inchisi bo'lgan. Lekin shularning ichida mana shu 70 ta xotinning ichida eng menga shu mahbubi va eng menga hurmatlisi shu qiz bo'ldi, deyapti. Bunga o'zi bitta dalil Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlari. Ad-dunya mata' va khayru mata'iha al-mar'atu as-solihah. Dunyo matoh, uning eng yaxshi matohi solih ayol deganlar. O'zimizda shunaqa maqol bor-ku, nima qiz bola taraxmon toshimi yoki tegirmon toshi deydi, qayerga otilsa o'shiga tushadi deydi. Bu qadar jihatdan aytganda to'g'ri gap, haqiqatan shu qayerga borib tushish kerak bo'lsa o'shiga tushadi qiz bola, lekin ota-onasi qayerga otib yuborsa o'shiga borib tushib ketaveradi degan toshmassan sen. Qizlarim ba'zi shunaqa deydi, ha men o'zim ham istayman deydi, lekin ota-onam qo'ymayapti deydi. Ota-onam bir johilga berib yuboryapti deydi. Ha sen toshmisan, qayerga otsa o'shiga tushib qolaverasan, bor. O'zingda bir iroda, o'zingda bir azmi qaror yo'qmi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kingisi Qissatu fatatin ansoriyatin radiyallohu anha fil imtisal. Ansoriya bir ayolning qissasi, ya'ni bir qizning qissasi. Rasulullohning amriga bo'ysunishligida. Mana erkaklar, ayollar, qizlar hamma bir xil payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning amrini boshiga qo'yganda. Said ibn Mansur rivoyat qiladilar Mug'ira ibn Shu'ba radiyallohu anhudan. U kishi aytadilar, men ansorlardan bir qizga sovchi qo'ydim. Keyin mana shu narsani Nabiy sollallohu alayhi vasallamga zikr qildim. Menga aytdilarki, sen uni ko'rdingmi? Yana Rasululloh Mug'ira radiyallohu anhuga aytibdi, o'zi qizni ko'rdingmi? Men yo'q dedim. Rasululloh aytdilarki, unga qara. Bu o'rtaylarda muhabbat doim bo'lishga yaxshidir dedilar. Muhabbat tushligiga. Ya'ni o'rtaylarda yo'dam degan muhabbat tushligi. Nima degani bu muhabbatni? Tushadi. Ya'ni masalan bir qizga qaramay uylanib olsangiz, o'sha nikoh kechasida yoqini ko'rsangiz, bu osmondan tushgandek siz uni ko'rmagan, u sizni ko'rmagan, o'rtada bir muhabbat bilan bo'lmaydi bo'ladigan ishlar. Sog'inch bilan bo'lmaydi. Va xususan ayol qizlarda u erkakdan tortinish bor, tomdan tushganda u erkak begina erkak oldida paydo bo'lib qolgan, ko'rmagan. Bu bilan o'rtada bir muhabbat hosil bo'lmaydi ayol kishida. Erkak mayli endi ko'zi qonga to'lib ishni boshlab yuboradi. Lekin ayol qizga xususan juda ham bir begonalik bo'ladi bu. Ana shuncha aytganlar bor, qara ko'rish bilan bir o'rtaylarda ulfat bo'ladi deganlar. Keyin shu bilan inson to'ygacha o'ylab yurib, sog'inib, ayniqsa qiz bola bo'lsa birdaniga shunda bosh aylanib qoladi. To'ygacha o'shani o'ylab tayyor bo'lib turadi o'z to'yiga. Ana shuning uchun bor, qara deganlar. Endi ana shu og'iz to'xtib shu degan bir narsaga izoh beray. Ana shu hisni to'ydan avval unashtirib qo'yilib, keyin uchrashtirib yurilish o'ldirib qo'yadi ham shuni biling. Ya'ni bizda mana shunaqangi unashtirib qo'yish deydi-ku, keyin u yuraveradi qultiqlashib, o'sha qizligini buzib qo'ymasa bo'ldi. Ungacha boshqa hamma ishni qilib yuraverishadi. Ana shu ish deyapman. U keyin o'sha nikoh kechasidagi ungacha bo'lgan bir-biriga talpinishni ham o'ldirib qo'yadi. Ular hamma narsani qilib bo'lgan o'zi deyarlik. Katta ish qolgan bo'ladi faqat, unchalik qizig'i ham bo'lmaydi o'zi keyin ularga. Va uni ham qilib qo'ygan bo'lishadi o'zi kerak bo'lsa. Nikoh kechasidagi bir unutilmas jarayon ularda o'zi tamom bo'lgan bo'ladi u. Mana shuning uchun har qanday yigitga aytamiz va har qanday qizga aytamiz, qanchalik bir-biringni sevsang ham o'sha nikoh kechangdagi baxtni istasang nafsingni tiy. Aslida avvalambor Allohdan qo'rqib, lekin endi shu Allohdan qo'rqishga iymoning dosh bermayotgan bo'lsa hamda o'sha ish nikoh kechasidagidek bir baxt bu ko'chada bir daraxt tagida bir joyda berkinib qilib hosil bo'lmaydi u narsa.
xotirjamlik bilan bir hosil bo'lgan narsaga yetmaydi hech qachon. Ana shuning uchun shariatni qarang, mana ko'rish kerak albatta, lekin uni tugatib ham qo'ymaslik kerak. Mana tasavvur qil, bir odam bir ichimlikni shunday yoki yegulikni og'zida mazasini bilmasdan shunday tomog'ini ochida quyib yuborsa, shuni yegandek ichgandek bo'ladimi? Yo'q. Unday og'ziga olib, ozroq uni mazasini ko'rib, keyin uni ko'zini oldida tursa, u qanday endi talpinadi unga u. Keyin yetganda keyin mazali bo'ladi. Nikoh ham mana shunday. Bir qaraysan, keyin shu bilan ko'nglingga tushadi, u qizni ham ko'nglingga tushasan. Keyin shu bilan yetkingacha kutasan, sog'inch bilan bir-biringga talpinasan. Ana shu narsa bu o'rtada ulfat bo'lishiga yaxshiroq deganlar Rasululloh. Xullas qissaga qaytamiz. Keyin Mug'ira aytadilar, men o'sha qiznikiga bordimda, mana shu narsani u qizning ota-onasiga zikr qildim. Ya'ni Rasululloh shunday dedilar. Qizni ko'r dedilar, ko'rish dedilar, shu qizni ko'rsatinglar menga deganlarda. Ota-onasi ham bir-biriga qarab qoldi indamay. Ya'ni rashk kiygan ularni unga. Mana bu yerda mana qarang, sahobiyalarda qanaqangi erkaklarini ham, ayollarini ham rashkini qarang mana. Sovuchiga hatto ko'rsatishga bo'lmasam, bu o'zidan bilib, o'zidan o'zi kelib aytmayapti Mug'ira ham radhiyallohu anhu. Rasululloh aytdilar deb kelyaptilar. Lekin baribir endi rashki kelib ularda Rasululloh ularga aytmayaptiku, har holda Mug'iraga aytyaptilar. Ularga aytganda bular ham so'zsiz bo'ysunishardi. Lekin Rasululloh bizga aytmadilar ki deb ular ham rashki kelib bir-biriga qarab o'tirishgan, nima qilamiz, ko'rsatamizmi yo'qmi deb. Mana qizlar ham ana shunaqa haligi Alloh oyatda aytgandek bir kitilingan durlardek chig'anoqda ichida. Na ins, na jin teginmagan ularga degan-ku, hech kimsa ko'rmagan. Ana shunday bo'lib katta bo'lar ekanda qizlar ham qarang. Hozirchi na'uzu billah internet degan balo chiqqandan keyin ayniqsa bir ayol qizni endi Alloh asraganlar mustasno albatta, lekin aksarini nikohga qadar uni ko'rmagan odam qolmaydi. Endi bir betaqvo buzuqlarini ko'rilmagan joyi ham qolmaydi o'zi. Taqvoliman deganlarni ham unchimchasini shu baribir internetga rasmini qo'yib, videosini qo'yib, mayli niqobda bo'lgan, hijobda bo'lgan taqdirda ham qaddi qomati, qosh ko'zi ko'rilib, eng kamida baribir ko'riladi. Inson bir erkakka yaratilgandan keyin o'sha erkakka o'zini asramaydimi bir xurlardek bo'lib? Ota-onalarda ham qarang mana, indamaydi. Sahobalar kuyovga, o'sha bo'lajak kuyovga hattoki ko'rsatgisi kelmayapti. Nikohdan keyin ko'rasan, nimasini ko'rasan hozir degan. Keyin Mug'ira aytadilar, bular bunday xijolat bo'lib bir-biriga qarab olgandan keyin men turdimda chiqib ketdim deydilar. Endi niyati yo'q shekilli, ko'rsatishni istamayapti deb o'ylaganlarda. Keyin chiqib ketayotganimda o'sha qiz chaqirib qoldi. Chaqiringlar men odamni dedi. Men keyin qaradim dedilar, keyin u shunda qiz chodirini bir chekkasida turdi-da. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam senga agar menga qarashingni buyurgan bo'lsalar mana qara dedi. Ya'ni chodirini chekkasida turdi deganini qarang. Xidr deb chimildiq deyilnadi. Avvalgi zamonlarda mana shu qizlarga uy chekkasidan shu chimildiq bo'ladi-ku o'zimizda, shunaqa chimildiq qilib berishgan. Qizlar buta bir qattiq zarurat bo'lmasa o'sha yerdan chiqmagan. Ana shuning uchun aytyapti odam, o'sha chimildiq chetidan orqasidan chiqdi-da deyapti, chetda turib. Mana Rasululloh buyurdimi odamiki senga? Menga qarashingni mana qara dedi, ko'r dedi. Ota-onasi istamasa ham qiz o'zi istab keyin ko'rindi, chunki endi kuyovda bu, ko'rish kerak. Endi bu o'zini ko'rsatgisi kelib turgan ekanda qiz bola ham deb o'ylamang. Qarang, Rasululloh buyurgan bo'lsa deyapti. Rasululloh buyurgan bo'lsa qara. Va illa deyapti. Agar haqiqatda Rasululloh buyurmagan bo'lsalar, ya'ni o'zing kelib shunaqa qilib ko'rmoqchi bo'layotgan bo'lsang deyapti-da. Fa inni uharriju alayka an tanzura. Men senga gunoh qilaman, menga qarashligingni degan. Ya'ni Alloh bor. Agar haqiqatda Rasululloh senga aytgani uchun kelib qaramoqchi bo'lsang, mana qara deyapti. Aks holda Rasululloh aytmagan bo'lsalar qara deb. Gunohi bo'yningda deyapti. Mana hamma narsasi ularni Rasulullohning amriga bo'ysungan shunday. Qarang. Mana yana bitta ibrat. Qachon ayollar erkaklarga aytishi joiz ekan? Menga qarashing mumkin emas, qarama menga deb. Agar ayol avvalo o'zining satrini qilib o'tirgan bo'lsa, satridan bir shar'iy uzr bilan chiqsa, keyin shundagina erkaklarga aytishi mumkin ekanki, ey erkaklar, men shar'iy uzr bilan chiqdim satrimdan hozir. Qaramanglar menga. Ya'ni shar'iy uzr bilan chiqish degani mana shunaqangi qizga o'xshab, kuyovga ko'rinish uchun chiqyapti yoki ishga chiqadi bir zaruriy, hojatiga chiqadi, davolanishga chiqadi va hokazo. O'qishga boradi bugun masalan. Shunga o'xshagan shar'iy uzrlar bilan chiqqanda keyin ayol qiz aytsa bo'ladi-da, "Ha, men chiqdim ko'chaga. Men sen deb chiqqanim yo'q, men senga qara deb chiqqanim yo'q. Qarasang o'zingdan ko'r. Gunohi bo'yningda" deganda keyin haqqi bo'ladi.
Ama bugünkü o günü boyu köçede oldu. Yani hava sekke köçede. Yani fitnalik libas bulan yani köçede. Köşeye hem gitmegen de ungem konuk mıydı? Şu uzun kusat kısıkıyla uğradı. İnternette günü boyu. Rasmı videosu. Kim çıkardı da irkele kuzun değilsin dedi. Ya. Ha bitti senin için bütün cemiyet kuzunu uğraşamaz gerek mi? Ondan sonra senin kuzunu uğrap koyamaz. Senin uzun uyuyu uğrap koyamaz. Kalmak uşa ozanır okuyor. Ha bu iş nümege okşaydı. Makkanın müşriki ayolları Kabe'de kıp yalangaç bu tavuk kılarken de bitti kulunu alt avratıge, bitti kulunu arka avratıge kuyup alıp kiyin adamlarga yeterken Al-yawma yabdu ba'duhu abu kulluhu fama bada minhu fala uhilluhu. Bugün avratı hammas açılıp gitmesi mümkün. Yok ki bazı joy açılıp kalışı mümkün. Uyudan kayırı açılıp kalsa men onu halal kılmadım. Menge karamaylar derken. Buzuk bir anlaş yürüttü. Yani menge karamaylar deydi. Kandi karamaydı. Kiyin sen avval. Ama de kılıp yalan açılıp alıp menge karamaydı degen. Ha, bakın irkeylerde ayıp dalgıgen. Toplamaz bu. Buğurlar da oldu ki. Bir de kıyonunu taşısın da. Appakın, çırağlık kıyonunu. Yemeyler, ey boğurlar da sen. Yip koygandan ki, ki ne mi yedin de hammasını kelteyleysen. Her kanda çiğti kalıp durgan adam sen. Şunu da ey tadımı, ey nodan. A, kıyonunu yiyilişini istemesen, ne mi taşıysan boğurlar da utasın. Hayır, oğlar uzun kuzun tiysin de sen. Cinnimizden deydi hamma. Boğru kuzun tiyadı mı kıyondan? Sen kıyonunu yıkıştır aval deyiler. Kıyanını al, yiyilişini istemesen, burnu ortasına taşıp koydu, ne giydiler deysen. Ama bugün ayol kızı köşeye çıkarıp alıp ki, ne giyeceksin? Kadınım gel, ne giyeceksin kızım gel. Yok ki kızıp tas ben ki yürüp gitsen, şuna kadar deydiğin adamlar çünkü okşaydı da. Yok ki uzayım çıkıp alıp da yarım yalan açıp köşeye gel, ne giyeceksin ben? Mesela ki kareyle deyip ben mi deydi. Yani bunu kadarsa şu, kıyan buralar çekip alıp, ne giyeceksin diye şey okşaydı. Maksat insan uzun satırını kılış gereği ki adamlardan kusti iş talep kılış gerek. Ama ondan ki karagen adam hakikaten o ülkeyi dayıbı değil adı indi. Ülkeyi kusu ülgen eken değil adı indi. Çünkü mükari yaptı. Hullas, kiin ayol bana şuna dedi. Kiin Mughira ettediler. Fe nazartu ileyha. Ben o ayolge karadım. Şu kızge yani. Fe tezavvaçtuha. Ben şu kızge üylendim. Kız bola yani. Fe ma tezavvaçtu imraten kattu kânet ahabbe ileyye minha. Men uzumge undan da süyüklük bir başka ayolge üylenme gendim de yaptılar. Yani bir juda yaxshi ayol chiqdi deyapti-da. De. Bundan-da suyuklik ayol bo'lmagandi menga deyapti. Va menga bundan-da hurmatli ayol bo'lmagandi dedi. Juda chiroyli, yaxshi, odoblik, axloqli ekan, shunaqangi iymonli qiz chiqdi degan. Mana shuning uchun ham yuqorida aytganimizdek, Rasululloh aytgan bo'lsa qara deb chiqib, o'zi Rasulullohning buyrug'iga ota-onasidan ham oldin ya'ni. Aytganlarini qilyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni. Aytadilar yana Mughira, "Wa qad tazawwajtu 70 imratan." Holbuki men 70 ta ayolga uylangandim degan ekanlar qarang, subhanalloh. Bu endi yo 70-inchisi yo 71-inchisi bo'lgan. Lekin shularda ichida mana shu 70 ta xotinning ichida eng menga shu mahbubi va eng menga hurmatlisi shu qiz bo'ldi deyapti. Endi qarang. Demak, hozir yo 70-inchi yo 71-inchi qilib olgan mana shu qizni. Mughira radhiyallohu anhu. Bugun mana bu kallasi ishlamagan MXX deysizmi, DXX deysizmi, mana shu zolimlar alamzadalar bular deymiz. Musulmonlarning ko'p xotinligidan boshqa narsasi ularning ko'ziga ko'rinmaydi. Bular hammasi xotinboz, mullasi ham, past boshqasi ham, pastdagisi ham deydi, mujohidi ham, olimi ham hammasi xotinboz. Ana shu bularni qo'yib bersang, o'zi shariatda to'rtta xotin bor deydi, lekin sanog'i yo'q buni xotinini. Ha, to'rtta xotin degan o'lib ketish kerak men to'rtta xotin bilan. Ajrashgandir, o'lgandir xotini, boshqasiga uylangandir. Ammo ularni ko'ziga mana shu narsa ko'rinaveradi faqat. Chunki bu alamdan deyapmiz. Odam alamzada bo'lsa shunaqa bo'ladi. Boshqa qilyapti, men qilolmayapman deb kuyib ketaveradi. Ana shuning uchun yomon otlik qilmoqchi bo'ladi musulmonlarni xotinboz deb. Alam qilsin deymiz biz. Nima deysan? Erkak bo'lsa xotinboz bo'ladi ana shunaqa. Erkak bo'lsa xotinboz bo'ladi. Mana qarang, 70 ta ayolga uylanganman deyaptilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nechta ayollari bo'lgan? Sen zarda qilyapsan, dinga zarda qilyapsan. Yo erkakliging ishlamaydi, shuning uchun alamingni shunaqa erkakligi ishlayotganlardan olmoqchi bo'lasan. Endi yana bir foyda qarang. 70-inchi xotin bo'lib tegyapti shu qiz. Yoki 71-inchisi. Qiz bola yana chimildiqdan chiqmagan. Ha bu narsa ham tabiiymikin? Bugun juda ham biz uzoqlashib ketdik-da shu islomdagi asl ahkomlardan. Odamlar o'zlarini bir shunaqangi o'zbekchiligi deysizmi endi yoki boshqa shunaqangi urf odatlariga o'rganib qolgan. Nima emish bir qiz bir
xotin qo'ygan erkakka yoki bir xotini bor erkakka turmush chiqishi mumkin emas ekan, uyat ekan, sharmanda ekan, bu nima degan gap? Xotini borga tegdingmi, ikkinchi xotin bo'lib tegdingmi, 70-chi xotin bo'lib tegyapti, mana qarang qiz bola nima qilibdi tegsa. Endi buni mana bu benamoz munofiq ular tushunmasa unga ajablanmaysiz, bu tushunmaydi, bo'lgani shu. Endi buni mablag'i ilmi shu dunyoga kelib buni ilmi yetgan joyi shu bitta erga birinchi xotin bo'lib tegish, tushunarli, uni dardi shu. Lekin mayda nima degan, nima bo'lgan bu tomondagilarga, o'zimizni ichimizdagilarga ham mana shu joyga kelganda shariatni shu kalla ishlamay qoladi. Tuppa tuzuk ba'zan ko'rasiz, dinni ichida yurgan, hijratda yurgan, ilm ichida yurgan ota onalar ba'zan bir odam kelib uni qizini so'rasa ishkallab ketadi shunaqa qilib. Ha yo'q, devor yo'q desang bo'ldi, nimaga ishkallab ketasan unaqa qilib, nima qilibdi ya'ni so'rasa u. Undan ko'ra o'ldirib tashlayman degan, shunaqa gaplarni eshitasiz ba'zan. Undan ko'ra o'ldirib tashlarkan ikkinchi qilib bergandan, yoki butun umri norozi bo'ladi. Endi qarg'aydi agar qizi ham shunaqa qilib tegaman desa, unaqa bo'lmaydi odam. Nima qilibdi, sahobalarda bo'lgan, seni qizing sahobiyalardan karamlimi? Ha ular sahobalar ham erkak bo'lganda deydi. Senga savol, erkak bo'lsa 70 ta xotinni qayerdan olyapti? Erkak bo'lganda deganda bular nimani nazarda tutadi? Bularni nazarda endi siz xotin o'sha ikkinchi qilib xotin olsangiz bitta qizni bo'ldi, siz uni quliga aylanishingiz kerak endi. O'shani ular nazarda tutadi erkak bo'lgan deganda. Tamom, endi siz uni shu qo'g'irchoqday qilib boshida ko'tarib yurishingiz kerak. Hadisa ikkinchi qilib berganmiz senga, ikkinchi qilib tegan o'zi senga. Tamom, siz muttahamsiz endi oldida. Unga bir uy olib berishingiz kerak. Uni ajrashishingiz umuman mumkin emas. Biz ham ajrashsin demaymiz. Endida masalan har xil holat bo'ladiku baribir hayotda. Yo'q, siz qo'l oyog'ingiz kishanlanishingiz kerak bo'ladi. Agar nimadir qilib uni ranjitib qo'ysangiz, tamom, siz odam emas bo'lasiz. O'shanga aytyapman, 70 ta xotin qayerdan bo'ladi aytgan? 34 ta xotinga ruxsat bor shariatda. Uylanadi odam, yasholmasa ajrashadi demak. Ajrashishga biz targ'ib qilmaymiz hech qachon. Masalan kimdir shunaqa qilib tuhmat qilmoqchi bo'lsa, nechta xotin olib xotin qo'yib yuborgansan desa, men umrida xotin taloq qilib ajrashib ketmaganman. Misol deyapmanda, ya'ni men unaqa ishni o'zim qilmayman, xotin olib xotin qo'yishlik. Lekin musulmonlarni mana shunaqa ayblaganlarga javob beryapman. Yasholmasa odam ajrashadi-da, nima qiladi? Yana uylanadi, ajrashadi, yana uylanadi, nima qilibdi? Bir aytyapti-ku, xotiningni shunaqa qilib ajrashgan bo'lsang xavotirlanma deyapti. Ha nimaga desa, boshqa bittasi ham tayyorlayapti senga. Xotining taloqqa yuborganmisan yoki xotining sendan taloq olib rush janjal qilib ketdimi, nima bo'lsa ham bunday bir osmon uzilibga tushdi degan narsamiz bu, xavotirlanma. Boshqasi ham bittasi senga shunaqa qilib tayyorlab o'tiribdi hozir xotinini, u ham ajrashyapti xotindan, senga tayyorlayapti, sen boshqaga tayyorlayapsan. Dunyo shunaqa. Nima uchun biz bunaqa qaraymiz dunyoga? Chunki biz dunyoga mata e'tibordan qaraymiz. Bu yetgan joyimiz emas bizni. Mata va mal hayotu dunyo illa mataul g'urur, Alloh aytayotgandek hayot dunyo qurg'u matoh degan. Bu matoh nima degani? Matoh degani vaqtincha bir ozgina muddat foydalanib olinadigan narsa degani. O'lib qolmaymiz shunga biz. Shu dunyodan oxiratga yetguncha foydalanib olamiz. Shu dunyodagi hamma narsa ana shunaqa matoh bizga. Bunga o'zi bitta dalil Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlari. Ad-dunya mataa va khayru mataiha al-mar'atu solihah. Dunyo matoh, uning eng yaxshi matohi solih ayol deganlar. Ko'rasizmi, ayol kishi ham erkak kishiga, erkak kishi ayol kishiga matoh, hammasi bu dunyoda bir-biridan foydalanib shu Allohni rozi qilib o'tib olish kerak. Va shu Allohni rozi qilishga bizga eng yengillik beradigan qulay narsa bizga kerak shu dunyoda. Biz Allohdan roziligidan chalg'itadigan narsa emas. Shuning uchun o'sha maqsadga yetishligimizga qadar eng qulay bo'lgan vositalardan foydalanib ketaveramiz bu dunyoda biz. U ayolmi u? Ayol bo'lsangiz ermi u sizga? Ish kasb hunarmi, uy joymi, ulovmi, nima bo'lsa ham biz shu dunyodagi hamma matohdan oxiratga yetib olish uchun eng qulay-qulayini olib foydalanib ketaveramiz. Shu yo'lga bizga yordamchi bo'lsa yaxshi, ahlan va sahlan, xush kelibsiz, yaxshi keling. Shu yo'lga yetib olishimizga, manzilga bizga xalaqit beryaptimi? Kelinglar, mana chiroyli qilib jo'natamiz. Mana Alloh payg'ambarimiz ayollariga aytgandek, agar Allohning rasulini istasanglar yaxshi, ahlan sahlan kelinglar degan. Oxirat istasanglar, agar yo'q, bunaqa oxirat istamaymiz, bu dunyoda bizga orzu havas, baxt saodat kerak desanglar, kelinglar, chiroyli qilib matohilarni beramiz, jo'natamiz degan. Boringlar o'sha orzu havasliklarga. Odam mana shunaqa qilib bitta kursida o'tirish kerakda. Bugun ham mana shunaqa dinim deb yurgan odamlarga aytamiz biz. Ha, bu yoqda baxt saodat orzu havas istaydi, mana shunaqa yengil malika bo'lib bitta yerda boshqarib yurishdi. Ham u yoqda keyin hammasi zo'r bo'lishini istaydi. Shuni bilginki, buning imkoni yo'q. Inson bir narsani tanlash kerak. Yo dunyoni orzu havasini, yo oxiratni orzu havasini. Oxiratda menga hamma narsa zo'r bo'lishi kerak degan odam bu yoqda orzu havas yig'ishtirib qo'yish kerak. Endi odam achingandan gapiradi-da.
bizga issig'i ham yo'q, sovug'i ham yo'q. Ba'zan ota onalar mana shunaqa qilib putuzib o'qitgan, necha yil bir tarbiya qilgan bir soliha qizni nima bo'lsa ham birinchi qilib beraman deydida, bitta bir johil odamga berib yuboradi. Qarasangiz mana shu qizni keyin bo'ldi, shu yerda umri to'xtaydi. Borib o'sha xonadonda o'lguncha endi cho'r bo'ladi u. Sochi supurgi, quli hokandoz. Ertalabdan kechgacha ishlaydi, ilm to'xtaydi, o'qigani ham esdan chiqib ketadi, shu hayotni ichiga cho'kib g'arq bo'lib ketadi. Ha nimaga shunaqa qildi desangiz, boshqa joydan sovchi kelmadi deydi. Holbuki kelgan bo'ladi. Lekin shu ikkinchiga so'ragan bo'ladi. Masalan, bir tupatdagi shunaqangi insonlar o'ziga o'xshagan ilm o'qiyotgan tol bilimlardan kelgan bo'ladi. Yo'q, bermaydi. Ikkinchi qilib beramanmi deb. Kim qayerda ekan shunaqangi bir odamga birinchi qilib berib oladi, keyin tamom xor bo'ladi shu bilan. Mana shuni aytyapmiz, senga oxirat kerak bo'lsa, bu dunyo bir matoh deb qaramaysanmi? Matoh. Bu qiz shu erkakdan foydalanadi, bu erkak bu qizdan foydalanadi. Shu dunyodan shunaqa qilib o'tib olsa bo'ldi. Muhimi keyin oxiratda obod bo'lsa shuni, demaysanmi? Ammo bular ana shunaqa dunyoda orzu havas kerak faqat unga. Endi yana bitta foyda qarang. Bu qizlarni o'ziga ham tegishlik. Sen palaxmon toshi emassan, shuni bilgin. O'zimizda shunaqa maqol bor-ku, nima qiz bola palaxmon toshimi yoki tegirmon toshi deydi, qayerga otilsa o'shiga tushadi deydi. Bu qadar jihatdan aytganda to'g'ri gap, haqiqatdan shu qayerga borib tushish kerak bo'lsa o'shiga tushadi qiz bola, lekin ota-onasi qayerga otib yuborsa o'shiga borib tushib ketaveradi degan tosh emassan sen. Qizlarim ba'zi shunaqa deydi, ha men o'zim ham istayman deydi, lekin ota-onam qo'ymayapti deydi. Ota-onam bir johilga berib yuboryapti deydi. Ha sen toshmisan, qayerga otsa o'shiga tushib qolaverasan bor. O'zingda bir iroda, o'zingda bir azmi qaror yo'qmi? Mana qara mana shu qissaga mana. Shu qiz Ansoriya qiz. Ota-onasi ko'rsatmayman, ketsang ket deyapti Mo'g'ir Roziyallohuga. Ketayotganda hamki chiqib ota-onasini oldiga o'tib. Rasululloh buyurgan bo'lsa qara deyapti, mana ko'rin, ko'r meni deyapti. Qiz bolani o'zida ham iroda kerak ekan, nima qilaman endi o'tiravermasdan. Agar shunaqangi bir ahmoq johil insonga majburlab turmushga beraverayotgan bo'lsa, tegmayman desa haqqi bor. O'ldirsanglar o'ldiringlarki, qari qiz bo'lib kampir bo'lsam bo'lamanki, tegmayman mana shunga, nima qila oladi? Nima majburlab quloqini bog'lab o'rib tashlaydimi og'ziga skoch o'rab? Qilmaydiku hech kim shunaqangi. Yoki kelgan sovchiga shunaqa desa, men noroziman sizga tegishga desa. Norozi bo'lsang ham men seni baribir olib qochib ketaman demasa kerak har holda. Bor norozi bo'lsang bor, yo'q nima qilaman deydi kelgan odam ham. Ha, o'ziga ham kerak bo'ladi ularda shunaqangi orzu havas, shuning uchun nima qilay deydida ketaveradi. Erkak kishiga ish osonroq, shuni bilinglar. Ya'ni masalan, har birta shunaqa qizga uylansa, xo'p istagandek bo'lmadi deb keyin taloq beraveradi. Ayolga qiyin. Bu shunga tushgandan keyin endi farzand bo'ladi. Ajrashish qiyinlashib ketadi farzand bo'lgandan keyin. Ajrashgan taqdirda ham endi kimga tega oladi yana qaytib? Uylanadigan odam keyin unga istagandek odam bo'ladimi, yo'qmi? Qiyin holat. Shuning uchun o'ylab ish qilish kerak bu orzu-havasga berilmasdan. Biz sahobalarda yashashni istayapmiz. Nafsimiz uchun aytmaymiz bunaqa gaplarni. Sahobalarda dunyo mana shunaqa narsa, hech qanaqa arzimas ularga dunyo. Xotinmi u, erimi u, qizig'i yo'q, matoh bizga dunyo shunaqa. Buni tushungan odam tushunadi, tushunmagan odam nima desin, biz seni royin qilib o'tirishga muttaham ham majbur emasmiz. Bilganing gapir. Mana xotinboz deysan, boshqa deysan, ana shunaqamiz nima deysan. Katta ko'cha bor, yoqmasa din shu bizga. Hasan roziyallohu anhuni, Husayn roziyallohu anhuni ham siyratda kelgan. Odamlar u kishilarga borib qiz bermanglar ey bo'ldi bularga deborgan. Nimaga desa, u kishilarni mizvoj mutlaq deb qo'yishgan. Mizvoj mutlaq degani uylanaveradi, taloq qilaveradi. Uylanaveradi, taloq qilaveradi. Minglagan xotini bo'lgan. Bugun hozir mana mag'ribga borsangiz ham, mashriqqa borsangiz ham men payg'ambarimiz zurriyotdaman deb chiqyapti-ku bittasi. Qayerdan chiqyapti ular? Mana sizni o'zbeklarda kallasiqqa kalla bilan fikrlab o'tgan bo'lsa agar bitta xotin bilan shunaqa qilib xotinga qul bo'lib. Qayerdan chiqqan shunaqa gaplar? Hamma joyda ahli bayt bosib ketgan. Ahli bayt haqiqatdan ahli bayt bor hamma joyda. Ular chunki shunaqa hamma joyga zurriyotni ikkita tashlagan. Endi sizga kimdir chiqib Imom Buxoriyni hujjat qiladi, Ibn Taymiyani hujjat qiladi, uylanmagan ekan deydi. Sen avval Imom Buxoriy, Ibn Taymiyani ishini qilib qo'y. Butun umrimni ilmga bag'ishlab, dinga bag'ishlab shu ishni qilib qo'y. O'shanday qilsang shuni ham gapiradi, shuni bilgin o'shalar. Buni qara yurishini deydi. Hayotga kelib bir xotin ham olmay, bir bol chaqali bo'lmay, bir baxt saodat degan narsani bilmay o'tib ketdi deb o'shanda ham gapiradi baribir bu marazlar ya'ni. Lekin aytyapmanki, xo'p, sen o'sha olimlarda avval shunaqangi ishini qil. Shunaqa boshingni qashlashgan vaqting bo'lmasa, keyin unda aytsak bo'ladi senga. Shunaqangi darajada o'qishga qiziqarli odam bo'lsang, qiziqadigan. Yo'q, sen xotin ko'paytirmadi. Chunki seni ishing boshqa ekan deydilar. Ammo qayerdan o'qi odam? Shuni bilginki, keyin ularda ham joriyasi bo'lgan. Xotini bo'lmagan bilan. U paytda joriya bor edi, hamma yoqda joriyalar ko'p edi. Joriya olardi, joriya sotardi. Joriyasi bo'lgan, ya'ni shahvatini, nafsini qondirib yurishga.